O'zingizni yolg'iz his qilasizmi? Yoki doimiy ravishda depressiyadamisiz? Yoki anxiety sizni doim qurshab oladimi? Xavotir, trevojnost hissi. Unda ushbu video siz uchun. Videoni oxirigacha ko'ring va barcha yo'llashni unutmang. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mahin, Mahin Nursaidova. Video blogimga xush kelibsiz. Videoni ko'rishni, share qilishni, ya'ni ulashishni unutmang. Ha, aytgancha, bir oydan beri videoning description joyiga, ya'ni izoh joyiga karta raqam kiritilgan, donation deb yozib qo'yilgan. Bu joyga ham e'tibor berishni so'rab qolardim. Bugungi video yana osha travmalar haqida. Birinchi marta travmalar haqida video olgan paytimda o'zimni oyim qattiq xafa bo'lgandilar. Kommentam yozgandilar, onalik travmasi haqida yozgandi. Keyin o'zimga ham juda ko'p qaytarganlar, ya'ni shunchalik ko'p travma bergan bo'lmasang-ku, nimaga faqat travma haqida yozasan, travma haqida o'qiysan deb va odamga ham aytgandilar bu gapni. Ikkisi menga aytishgandi, nima uchun faqat shunaqa mavzuga yopishib qolgansan? Yoshligingda nimadir ne to bo'lganmisan bilan deb. Bu ozgina g'alati holat bo'lgan. Nima sababdan aynan travmalar haqida o'qishimni bilmadim. Balki qiz bola, ya'ni ayol kishiligim hisobga olganda kelajakda baribir ona bo'laman, farzandimga bilmagan holatda travma yetkazib qo'ymasligim uchundir. Ya'ni ongli ravishda ota-ona bo'lgandan keyin bolani nafaqat moliyaviy va jismoniy tarafi, balki uni ma'naviy, psixik taraflariga ham javob berasiz va qaysidir munosabatingiz bilan unda travma qoldirishingiz mumkin va ushbu travma uni butun umr davomida umr yo'ldoshi bo'lishi mumkin. Bugungi kitoblar aynan o'zimda bor o'qigan travma kitoblarim. Birinchisi bu Childhood Disrupted. Bu kitob haqida o'tkazilgan ham gapirganman. O'tkazilgisi meniki emasdi, ya'ni o'zim shaxsiy kitobim emas edi, chunki men bu kitob birinchi marta elektron tarzda o'qib chiqqanman. Shu yil qishda eng yaqin do'stim kitob qurdi, Bookworm. Hozirda It's Okay kanalini oboradi Akbar Mirzo. Sovg'a tarzda bir qaroqqa kitoblar bilan jo'natdi va aynan o'ziga sotib olgan Childhood Disrupted'ni berib yubordi, chunki juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Kitob haqida ko'p to'xtalib o'tmayman, chunki alohida video ham olganmiz. Juda ko'pchilik, xursandman bundan, maqtanish emas, juda ko'pchilik aynan mening tavsiyamga ko'ra o'qib chiqishgan, foydali topishgan va hanuz o'qishmoqda. Men bundan juda ham xursandman, to'g'risi. Bu kitob bizani biografiyamiz, bizni biologik tomonimizga aylanib qolish haqida, ya'ni unaqangi qattiq travmalar haqida berilmaydi-yu, lekin travmaga, bolalik travmasiga kirish sifatida, sizga introduction sifatida yaxshigina yordam beradi. Bu keyingi kitob, bu kitob birmuncha qalin, birmuncha jiddiyroq va birmuncha faktlarga asoslangan, ya'ni uning ichida jismoniy travmalar haqida ham, post travmalar haqida ham bor. Misol uchun bu kitobda asosan nomusga tegishga harakat qilish yoki alkogol ota-onalardan olingan travmalar yoki tinimsiz semirib ketishni oqibati ham bolalik travmasi bo'lishi mumkinligi haqida bo'lsa, bu yoqda esa bizni umuman miyamiz, umuman xayolimiz, aynan tanamizni travma shakllantirishi, umuman transformatsiya qilish haqida. Kitobni o'qilishi ozgina qiyinroq. Childhood Disrupted misol uchun o'qish juda ham oson. Mana juda ham oson. Agar ingliz tiliz pre-intermediate, intermediate bo'lsa, ayniqsa intermediate bo'lsangiz, bemalol hech qanaqangi lug'atlar o'qiy olasiz, lekin the body keeps the score'da up intermediate bo'lishingiz kerak, chunki ozgina qiyinroq so'zlar ham bor, jumlalar bor, gaplar bor, ko'proq atamalar, terminlar bor. Mana o'qish kitob hali tugatganim yo'q, bu kitob o'qish jarayonida mana belgilab, ko'pchilik shu odatimni yomon ko'radi, ya'ni sariq marker bilan belgilash odat qo'yganman. Mana boshini maqib o'qib beradigan bo'lsam, tarjima qilib yozilganki, travma har birimiz bilan sodir bo'ladigan narsa, nafaqat biz bilan, balki do'stlarimiz, oilamiz, qo'shnilarimiz va yon atrofimiz bilan. Umuman statistikaga va tekshiruvlarga qaraganda amerikaliklarning 5dan 1 qismi bolaligida zo'rlangan, ya'ni nomusiga tegilgan. Yana bir qismi umuman ota-onasi tomonidan shu darajada urilganki, unda qattiq is qolgan, ko'kargan yoki umuman chandiq ham qolgan. Yana shunaqangi qismi borki, umuman jismoniy
violence'ga duchor bo'lgan yoki alkogol ota-onalar bilan birga katta bo'lgan va aynan shu ota-onalar farzandini juda ko'p urgan. Aynan alkogol ota-ona va farzand urilishi Imagine Dragons Demons klipida ham bor. O'sha yerda Imagine Dragons ashula aytayotgan paytida sahnada bitta yuzi ko'kargan bola turadi va o'sha bolani eslaganida otasi ichib kelib qo'lidagi piva idishini bolaga otgan bo'ladi va bolani boshini tepasiga tekkan bo'ladi. Bunaqangi voqea juda ko'p sodir bo'ladi va kelajakda qattiq o'zini izlarini qoldiradi va boya aytganimdagi xayol, miya, umuman tanani transformatsiyasiga olib keladi. Undan keyingi kitob Itdek katta qilingan bola deb tarjima qilishdi Twitterda. Ya'ni bu kitobni o'qishdi birga bir guruh kitobsevarlar muhokama qilishdi. E'tibor berib qarab bordim. Juda bir uzun review yozgan ham bo'ldi. Otabek degan bola adashmasam, ismini adashmayotgan bo'lsam, bu kitobni psixiatr Brus Perri yozgan, 10 ta voqeani keltirib o'tadi. 10 ta voqea ham bo'lgan voqea, ozgina ismlar o'zgartirilgan hisobga olmaganda, lekin voqea bo'lgan. Bu bolalar yoshligida genotsid ko'rgan, bu bolalar yoshligida, misol uchun childhood disruptedni bilan malchik katorova rossiyalik sobakuni solishtirsa, ya'ni barbod bolalik bilan birga itdek katta qilingan bolani solishtirganda, itdek katta qilingan bolada travmalar yana ham jiddiy, yana ham og'ir, o'qish juda og'ir. Agar siz travmalarga qiziqsiz, childhood disruptedtan oldin, ya'ni barbod bolalikdan oldin itdek katta qilingan bolani o'qisiz, childhood disrupted sizga osongina o'qiladigan kitobdek tuyulib qolishi mumkin. Keyingi kitob bu ota-onalar haqida. Bittasi narsis ona haqida, bu haqida ham videoim bor, lekin tugallanmagan kitoblar deb olingan, chunki o'sha payti kitob rostdan ham tugallanmagandi. Mana men hech yaxshi bo'lamanmi degan bu narsis onasidan qiynalgan qiz haqida videoni oyim ko'radi. Bu men oyimga yoki menga atalmagan. Hozirdan aytib qo'yay, oyim har birta videomni ko'radi. Shunchaki kitob juda ham qiziq bo'lgani uchun, juda ham aktual bo'lgani uchun va boya aytganimdek qachondir ona bo'laman va narsist ona bo'lib qolishdan qo'rqqanim sababli o'qilgan va kitob juda og'ir, juda og'irlik qilgan menga. 1 yil davomida o'qiganman. Bu hech qanaqangi mubolag'a yoki hech qanaqa aldashmas mana. Shuncha narsa belgilaganman o'zim uchun. Review ham yozganman, buni o'qiganlar ham bo'lgan. Haqiqatan og'ir kitob, har taraflama. Misol uchun hozir qayrini otsam, kitobni umuman qaraydigan bo'lsam, she'rlari ham bor. Misol uchun shunaqangi onalar bo'lgan, har doim o'zini nidlarini, xohish istaklarini qizinikidan ustunga qo'ygan, qiziga har doim xo'jayinchilik qilgan va qiziga hech qachon ovqat pishirib bermagan, qizi uchun hech narsa qilmagan, qizini eshitmagan. Umuman qilib aytganda, qizi shunchaki bir materialni obyekt sifatida onaga xizmat qilgan va bu qizlarda juda qattiq travma qoldirgan. Shunaqangi onalar bor, kechqurunlari soat 12, soat 1, soat 2da istagan payt telefon qilishi mumkin va qizini qanaqangi ahvoldaligi onaga umuman qiziqmas. Qizini qanaqangi emotsional holatdaligi, qanaqangi jismoniy kasalligi umuman qiziqmas. Har doim e'tibor markazida faqatgina shu narsist ona. Natijada esa bunaqa onadan narsistik qurbon qiz paydo bo'ladi va o'zini kelajagini hech qanaqasiga qo'ya olmaydigan, chunki qiz bolada ona etalon sifatida, ya'ni namuna sifatida rolni juda katta bajaradi va aynan shaxs sifatida rivojlanishda, ayol sifatida rivojlanishida qizni onasini roli juda ham katta ahamiyatga ega. Bu hazil yoki mubolag'a emas. Bu o'zbeklarning ichida narsist onalar qanchalik ko'p bilmadim, chunki bizda odatda onalar onajon bo'ladi. Odatda balki men o'ylashim bo'yicha bizda narsist ona protsenti juda ham kam, chunki bizda ayollar farzand uchun yashaydi. Mana asosiy general umumiy qilib oladigan bo'lsak, ona farzand uchun yashaydi. Ona o'zi o'lim to'shagida bo'lsa ham, misol uchun eshikdan turmushga chiqib ketgan qizi kirib kelgan payti oldiga hech bo'lmasa bir kosa ovqatini qo'yadi yoki o'zi yeb turgan ovqatini qiziga beradi. Shu sababdan menga o'qish qiyin bo'lgan, chunki atrof muhit, biz katta bo'lgan jamiyat, biz katta bo'lgan mentalitetga umuman teskari mentalitet, shunaqangi insonlar borligini o'zi hayratga solgan va haqiqatda bir yil o'qiganman shu kitobni. Keyingi kitob bu misol uchun hali umuman
Hissi taraftan voyaga yetmagan ota-onani voyaga yetgan farzandlar haqida. Ya'ni bizda rostdan ham juda ko'p ota-onalar borki, hali o'zi bola rolidan chiqib ketmagan, egoist, selfish, faqat o'zini o'ylaydigan, farzandlarini tushunmaydigan, tushunishni ham istamaydigan yoki kerak paytda umuman mavjud bo'lmaydigan, o'zini jahlini yig'ishtira olmaydigan, o'zini hislari va o'zini dunyoning eng qoq markaziga qo'yadigan. Bu kitobni ham hali tugatganim yo'q. Boshlaganman, boyatganimdek, bunaqangi ota-onalar haqida o'qish ozgina og'ir, lekin yoqadi. Lekin o'qish kerak deb hisoblayman, chunki baribir ota-ona bo'lamiz va farzandimizni rivojlantirish bizni qo'limizda bo'ladi. Shu sababdan shu kitoblarni barchasini tavsiya qilaman. Bundan tashqari yana boshqa travma haqida kitoblar o'qiganman, lekin ularni elektron o'qigan bo'lganim sababli sizga ko'rsata olmadim. Bugungi kitoblar, umuman bugungi mavzu shular haqida. Shu mavzu haqida qaysi kitoblarni o'qigansiz, qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz, izohlarda yozib qoldiring. Va videoni ulashishni unutmang. O'ylashimcha video juda foydali. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan Mahim bo'ldim.